Uyimizga buvijonim, oyimni qayninasi kelsa nimalar bo'ladi? Birinchi marta oyingni ko'zlarida qo'rquv ko'rasan. Onalar ham kimdandir qo'rqarkan-da. Ey, uyimiz top tozami? Hech ham bunaqa toza turmasdi-yu. Xonamda o'tirsam, birdan ovoz eshitdim. Qizim, ovqatga chiq, bolam. Onam mani birinchi marta "Qizim" dedilar. O'zi Gijja deb chaqirardilar yoki Sarumashi. Voy qizim, sen turma, o'zim yuvib qo'yaman, asalim. Man tushunib yetdim. Mani qurolim bu buvim. Vaziyatdan foydalanay deb oldin do'konda oyim hech ham olib bermagan narsalarga irg'idim. Onamni butun umr pullari bo'lmasdi. Man to'lab yuboraman pulini. Voy oyijon, o'zim to'layman, oling. Lekin baribir bitta o'yib oldilar. Televizordan ham manga yoqadigan narsalar ko'rildi-yu. Qizim, tur, uxlaydigan payting bo'ldi, yura qol, asalim, shakarim. Lekin xonamga chiqquncha onam xo'rlab olib bordilar. O Sarumashi, tez tez uxla, ertaga maktabga borasan. Buva, uchirib seni uxlatdim sanga. Oyim ish buyurmasliklari uchun buvim oldiga o'tirib olardim. Tezlash, maktabga borishing kerak-ku. Choy ichib olsin, keyin boradi. Manam ataylab ezmalanib ovqatlanamanu. Man choy ichib bo'lgunimcha maktab ham tugab bo'ladi. Buvim mani ishlardan ozod qilib, bekitib ham qo'yardilar. Oyijon, Zebo qani, do'konga chiqib ketsin, kir yuvayotgandim. Nima olib kelish kerak o'zi? Bavi borku, oyijon, yangi avlod texnologiyasi. Oldingidagi kirlarni kirsovunda soatlab qaynatish shart emas. Shundoq qaynoq suvga 3-4 qoshiq solamiz, ivitib qo'yamiz. Keyin xohlasangiz oddiy порошок da, xohlasangiz oq kirsovunda chayvoramiz. Qarabsizki, kirlaringiz ham top toza, idishlar ham. Ha, oson ekan u. Kirni qaynatmasangiz ham, yuvdim deb har hasha qilmasangiz ham bo'lar ekan u. Lekin Zeboni ko'rmadim. Oyijon, nega bo'lmasa vaqtliroq aytmaysiz shuni? O'zim chiqib kelaman do'konga. Zebo, chiq, chiq, chiq. Rahmat. Lekin bitta yomon tomoni bor. Man oyim adam o'rtasida uxlamoqchi bo'lgan payt buvim kelib, Tur, man bilan uxlaysan. E, bular sanga uka olib kelish kerak. Yur, yur, yur oldimga. Pa. Черные глаза.